Xabaringiz bor, 1-iyundan elektr energiya va tabiiy gazga to'lov narxlari oshyapti va sizda 2 oy davomida eski narxdan to'lash imkoniyati bor. 319-sonli qarorga asosan aynan jismoniy shaxslarda ham, yuridik shaxslarda ham imkoniyatlar belgilab o'tilgan. Ya'ni elektr energiya va tabiiy gaz narxi oshadigan bo'lsa, agar siz 31-maygacha 2 oylik uchun to'lovni amalga oshirib qo'yadigan bo'lsangiz oldindan, u holatda siz yoz mavsumida 2 oy davomida 1-avgustgacha aynan elektr energiya va tabiiy gaz narxlaringiz eski tarif bo'yicha to'lanadi. Hozirda konditsionerlarni yoqasiz, yaxshigina elektrga xarajat ketadi. Shuning uchun to'lovni amalga oshirib qo'ying. Agar siz yuridik shaxs bo'ladigan bo'lsangiz, bu imtiyoz 1 oy uchun, ya'ni siz 1 oy davomida eski narxdan to'lashingiz mumkin. 31-maygacha agar siz 1000 so'mdan to'lovni amalga oshirib qo'yadigan bo'lsangiz, 1 oy davomida ishlatadigan avansingizni bu holatda siz 1000 so'mdan aynan hisob-kitob bo'ladi, 1100 so'mdan bo'lmaydi. Albatta bu imkoniyatdan foydalaning. Albatta quyosh paneli o'rnatganlarni elektr energiya narxlari oshishi tashvishga solmaydi, sababi ular o'z ehtiyojini to'liq quyosh panellaridan qoplaydi va qolganini davlatga sotadi. Menimcha qachon pul tushishini o'ylashyapti. Bugun 25-may pul tushishni boshladimi?